Mramor toshlari bu. Nomi Angola Black. Tarazitga bo'ladi. 22 litrli qozon. Mangal. Mangalning ichida tandir. Temirda mangal yasatib shashlik qilish bo'ladi bemalol. Ichida svetilniklar bo'ladi, svet yonadi. Hozir elektrik kelib ulagandan keyin hamma yo'q yonadi. Bitta 22 litrli qozon. Hamma yo'g'imiz Angola Black mramordan bo'ldi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Keyin oynali eshiklardan foydalanganmiz. O'tni bemalol ko'rib turilaveradi. Kalyonayni yorilmaydi, sinmaydi. Xudo xohlasa ishimiz yakunlandi mana.